Namangan viloyatining Kosonsoy tumanida bir tepalik bor. Serqatnov avtomobil yo'li yoqasidagi bu arxeologik yodgorlik Markaziy Osiyodagi eng qadimiy shahar o'rni ekanligini ko'pchilik bilmasa kerak. Arxeologiyada Goh Muxtepa, Goh Muxqala nomi bilan tanilgan ushbu yodgorlik to'g'risida chet ellik mutaxassislar o'tgan asrning 50-yillardan boshlab qiziqib kelishadi. Bu haqida Xitoy solnomalarida ham zikr etilgan. Kosonsoy bo'yidagi Muxtepa jahon arxeologlarini nega bunchalar qiziqtirib qo'ygan? Shahar xarobalar haqida bugun nimalar bilamiz? Muxtepa va Muxqala aslida bitta yodgorlikmi? Abadiyat oralab bu savollarga javob izlaymiz. Kosonsoy tumani shimoldan Qirg'iziston Respublikasining Olabuqa tumani, sharqdan Namangan viloyatining Yangiqo'rg'on tumani, g'arbdan Chust tumani, janubdan esa Namangan shahri bilan chegaradosh. Professor Abdulhamid Anorboyev o'zining Axskent arxeologiya parki monografiyasida Kosonsoy miloddan avvalgi 2-asrning 90-yillaridan keyin Farg'ona davlatining poytaxti bo'lib, uni Gushan deb atalgani haqida yozadi. Koson shahrining paydo bo'lishi eramizdan oldingi 1000 yillikning o'rtalarida, ya'ni 2500 yil oldin paydo bo'lganligi haqida qadimgi Xitoy manbalarida, Zhangxin asarlarida qayd etilgan. Bu haqda rossiyalik va o'zbekistonlik tarixchi olimlardan Bernstam, Boldrev, Bertels, Brianov, Ahmadulla Asqarov, Bobojon G'aforov kabi olimlarimiz juda ko'plab manbalarda o'zining asarlarida yozib qoldirishgan. Akademik Berishtovning yozishiga qaraganda qadimgi Koson shahri bundan 2200 yil oldin, ya'ni eramizdan oldingi 2-asr boshlarida qadimgi davlatlar poytaxti maqomiga ega bo'lganligi haqida yozib qoldirgan. Qadim shahar xarobalarini bugun avtomobil yo'li ikkiga ajratib qo'ygan. Biri Muxtepa, ikkinchisi Muxqala. Qadimshunos olim Anarboyev ta'kidlagan Gushan shahri xarobalari Kosonsoyning chap qirg'og'ida bo'lib, uni Muxtepa deb atashadi. Xo'sh, bu ikki qadimiy tepalik nimasi bilan tarixiy ahamiyatga ega? Aslida qaysi biri qadimiyroq? Muxtepami yoki Muxqala? Men turgan yodgorlik Muxqala bu. Mana bu tomonda turgan mana bu Muxtepa. Nima uchun bular ikkalasi ikki xil aytiladi? Sabab Muxtepa bu o'sha qadimgi miloddan oldingi 1-asrda 80-yillarida Farg'ona vodiysida juda qattiq yer qimirlagan ekan. Bu keyingi yillardagi biz tadqiqotlarimizda bu aniq kiritildi bunga. Shunda 10 balli yer qimirlagan ekan. 10 balli yer qimirlaganligi uchun umuman Farg'ona vodiysidagi shaharlar, ayniqsa shimoliy Farg'onaning shaharlari yer bilan yakson bo'lgan. Shu vodiyni Farg'ona davlatini poytaxti hisoblangan Axskent o'sha paytda Farg'ona shahri deyilgan. Axskent deyilmagan. Farg'ona shahri yer bilan yakson bo'lgan. Shundan keyin xuddi shu davrda Farg'ona davlatini tepasiga o'sha milodiy yillardan oldingi 2-asrlarda Yuzi qabilalari xunlarni tazyiqidan qochib, Farg'ona vodiysi orqali So'g'dga, keyin Baxteraga ketgan. Bular keyinchalik Kushon davlatiga asos solgan. Shu Yuzi qabilalarini sostavida juda ko'p xalqlar bo'lgan. Turkiy zabon xalqlar, Eroniy zabon xalqlariga oid xalqlar ham bo'lgan. Shunda bir qismi shularni Farg'ona vodiysida ham qolgan ekan. Bular mahalliy xalqdan qo'shilib, o'sha turkiy zabon xalqlarining bir vakili bu yerda milodiy eradan oldingi 1-asrda 80-yillarda hokimiyat tepasiga keladi. Shunda shu davrda juda qattiq yer qimirlaydi. Hamma yoq vayron bo'lgandan keyin bular o'zlariga yangi bir
qarorgoh, ya'ni qonalg'i qurmoqchi bo'lgan qasr, ya'ni o'sha yerdan turib butun vodiyni boshqarish kerak. Muxtepa miloddan oldingi 1-asrning 80-yillaridan milodiy eraning 7-asrigacha Farg'ona hukmdorlarining qarorgohi hisoblangan. Xo'sh, unda Muxqala qaysi davrlarga mansub? Muxqala bu ilk o'rta asr davrida o'sha butun Yevroosiyoni hukmdori bo'lgan, buyog'i o'sha Koreyadan tortib, hozirgi Koreya davlatidan tortib, uyog'i O'rta Yer dengizigacha, Vizantiyani chegaralarigacha bo'lgan joylarni butun o'ziga bo'ysundirib olgan Turk xoqonligini vakili o'tirgan bu yerda. Mana shu tepada o'ziga qasr qurgan, shu yerda shu shohona nimada o'tovda yashagan. Chunki u shu yerda yashab, u harbiy vakil bir tomondan, Farg'ona vodiysi ham, So'g'da ham hammasi Turk xoqonligiga siyosiy tomondan bo'ysingan. Lekin Turk xoqonligi hech qachon bu davlatlarning ichki ishlariga aralashmagan. Ular o'zi mustaqil siyosat yurgizgan, ichki tashqi, lekin bular soliq to'lab turgan. Lekin buni evaziga o'sha ilk o'rta asr davrlarida ayniqsa butun Yevroosiyo materigida o'sha bemalol yurgan savdo karvonlariga ular har tomondan sharoit yaratib, Turk xoqonligi siyosiy doim mustaqillikni saqlab kelgan. Chunki karvonlar bemalol yurish uchun tinchlik, barqarorlik bo'lish kerak. Arablarga qarshi butun Farg'ona So'q juda katta kuch bilan qarshi kurashganligi uchun o'sha davrda bular g'alabaga erishadi. Farg'ona doim mashi 8 gacha bo'ysunmaydi to'liq, 8 da oxirigacha. Ora-orada kirib ular shunday janglar bo'lib turadi. So'qdi o'sha davrdagi vaqtincha bo'lgan podshosi Divashti degan o'sha Pinjkentda o'tirgan Samarqandchiga to'liq arablarga bo'ysingan. Shu mag'lubiyatga uchrab o'ldirilgandan keyin xuddi shu davrda bu Alutaram o'ldirilgan. U arablar to'liq shu uni ustidan g'alaba qozongan deydi. Lekin undan keyin ham Farg'ona vodiysida hokimiyat o'sha Turk xoqonligini keyingi qolgan avlodlari, mahalliy vakillarning qo'lida, lekin parchalangan holatda hokimiyat davom etadi. To o'sha 9-asrlarda, chunki 8-asr oxirlarida mana burungi Ammaviylar davrida o'sha xalifalikda. U davrda asosan arablar, ba'zi bir o'sha Irondagi forslar hokimiyatga aralashgan bo'ladi, asosan arablar, qolgan mahalliy xalqni u Eronzobon bo'lsin, u Turkizobon bo'lsin, bularni hammasini hokimiyatdan chetlashga harakat qilgan. Lekin Abbosiylar hokimiyat tepasiga kelganda Al-Mamun uni hokimiyatga tepasiga kelishida O'rta Osiyo, ya'ni So'q, shu Farg'ona, Toshkent, shu mahalliy xalqlarning vakillari unga juda katta yordam berganligi uchun u nimaga keyinchalik Marifdan Bag'dodga ko'chganda bu yerdan asosiy shu mahalliy xalqni yigir sarkardalarini, eski hukmdorlarning vakillarini hammasini birga olib ketadi. Shahar qadimgi Koson shahri xarobalari hisoblangan Muxtepa yodgorligida joylashgan bo'lib, qariyb 3 gektar joyni egallagan. Mudofa devorlar bilan o'ralgan. Men turgan joy keyinchalik O'rta asrlarda, rivojlangan o'rta asr deymiz, 9-10-asrdan to Mo'g'ullargacha, 13-ning boshigacha, bu yerda Qoraxoniylar davrida, 11-12-asrda, 13-asr boshlarida bu yerda Qoraxoniylar davlatini bitta kichkina hududiy bir hukmdori o'tirgan bu yerda. Xuddi tepada o'sha uy ham o'tirib, bu yerda o'zini zarbxonasi bo'lgan, tangalar chiqqan, Koson deb, Kosonda zarb qilindi deb tangalar O'rta Osiyoning hamma joydan chiqadi. Mashhurlar o'tirgan. To o'sha Xorazmshoh davrida, oxirgi davrda bo'ysingan bo'lsa ham Xorazmshohlarga, lekin u alohida hukmdor sifatida bu yerda bitta vakil o'tirgan. Marg'ilonda, bu yerda, o'shinga o'xshab Qo'qonda, O'shda, lekin bu yerdagisini mavqi balantroq bo'lgan. Dastlab o'zga ham bo'lgan, lekin keyinchalik bu Marg'ilon kuchayib ketgan 13-12-ning oxirlarida. Bularni hammasini vayron bo'lishi 13-asrning o'sha 20-yillarida Mo'g'ullar kelgan paytda Farg'ona vodiysini Mo'g'ullar to'liq jang bilan olmagan, chunki Buxoro, Samarqand bo'ysingandan keyin bu yerda
unchak katta qarshilik bo'lmagan, qarshilik bo'lgan ekan biz ko'ryapmiz nima qazishmalarda katta qarshilik bo'lmagan, lekin bo'ysingan. Keyin lekin mana Axskentni vayron bo'lishi yana o'sha 13 asrda boshlangan zilzila bilan bog'layapmiz. Bu yer ham shundan keyin hayot bu yerda to'xtagan. Qadimiy Muh qala vayronasi nisbatan kichik bo'lib, trapetsiya ko'rinishda bo'lgan. Hozirgi vaqtda qala yemirilgan devorlari hamda burchaklarida saqlanib qolingan minor bo'laklariga qaraganda Muh qalasida shimoliy, g'arbiy, janubiy hamda sharqiy minoralari bo'lib, bu minoralar kuzatuv vazifasini o'tagan. O'zbek davlatchiligi tarixida Muh tepa, Muh qalani o'ziga xos o'rni bor davlatchilik tarixida. Masalan, Muh tepa men yuqorida aytganimdek, o'sha milodiy eradan oldingi 1-chi asrdan milodiy eraning 7-chi asrining o'rtalarigacha Farg'ona vodiysini Farg'ona davlatini, o'sha Xitoy manbalarida aytilgan Farg'ona davlatining poytaxti bo'lgan. Mana shu yerdan turib, Xitoy manbalarida ham yozib qo'yibdi. Qancha kilometr joyda, keyin shaharni nimasi qancha. Ilk o'rtasi davrida Muxtepamni, Muqqalani atrofini olsangiz, shunday kichkina shaharcha bo'lib chiqyapti. Katta emasda, demak shu yerga to'g'ri keladi. Taxminan maydoni u bilan bir ekalasini qo'ssangiz 6 gektar atrofida bo'ladi. Shundan oshiq emas. Lekin hukmdor o'tirganda bu yerda siyosiy poytaxtda bu yerda hukmdor o'tirgan, tangalar zarb qilingan, shu yerdan turib hamma joyga buyruq berilgan. Hamma narsa shu yerga bo'ysingan. Shuning uchun poytaxt hisoblanadi bu yer. Lekin hali iqtisodiy asosiy markaz Axskent bo'lib qolavergan. 7-chi asrning 2-chi yarimida keyin Farg'ona podshosi o'zini nimasini poytaxtini Axskentga yana qaytarib ko'chiradi. Ko'chirgandan keyin lekin bu yerda turk haqqonligini ashu vakili hukmdori qolaveradi. Darhaqiqat, Kosonsoy o'z davrida Farg'ona vodiysining markazi, shuningdek Kushon davlatining poytaxti ham bo'lgan. Necha asrlar davomida karvonlarni g'arbdan sharqqa, sharqdan g'arbga kuzatuvchi mayoq vazifasini o'tagan. Qadimiy Koson shahri nafaqat Farg'ona vodiysida, balki respublikamizdagi eng qadimgi o'tmish tarixi ega bo'lgan maskanlardan biri hisoblanadi. Tarixiy manbalarning xabariga ko'ra, qadimiy Koson eramizdan oldingi 2-chi asr boshlarida shakllangan va qadimgi davonlar davlatining poytaxti maqomiga erishgan shahar hisoblanadi. Bu haqda qadimgi tarixshunos olimlardan Abu Labos ibn Yaqubiy o'zining Kitob al-Buldon asarida mufassal ma'lumot berib o'tishgan. Keyingi davrlarda rus sharqshunos va tarixchi olimlaridan Berinshtam, Bertes, Bolderev, Bobojon G'afurovlar qadimgi Koson haqida ma'lumot berib, bu maskanda uzoq davrlarda poytaxt maqomini o'ynaganligi va bu yerda milliy hunarmandchilik va ilm-fan rivojlanishi haqida batafsil ma'lumot berib o'tishgan. Endi Kosonning tarixi haqida, o'tmish haqidagi dastlabki ma'lumotlar 1875-yilda Turkiston ведомствосы gazetasida chiqqan. Undan keyin 1895-yilda arxeolog olimlardan Sherbina Kramarenko Kosonsoyga tashrif bo'lib, Kosonning ko'hna manzillari, ya'ni Muh qalada qazishma ishlarini olib borgan. Bir yil o'tib, 1896-yil Bryanov degan olim kelib, u ham Kosonsoyda tadqiqot ishlarini olib borgan. Endi 20-chi asr davomida 50-chi, 60-chi, 70-chi to 80-chi yillargacha Zadniprovskiy, Berinshtam degan olimlar, rus olimlari kelib, bu yerda arxeologik tadqiqotlar olib borgan. Ana shu xususan akademik G'afurovning asarlarida va boshqa olimlarni, masalan, Berinshtamning Farg'ona tarixi kitoblarida Kosonning tarixi haqida, uning o'tmishi haqida juda ko'p ma'lumotlar uchraydi. Nima uchun tepalik va qala Muh deb atalgan? Muh iborasi nimani anglatadi? Muh iborasi bu albatta shu islomdan oldingi diniy qarashlarga asosan mana bu otashparastlik. Biz o'sha zardushtiylik deymiz. U yerda o't, quyosh asosiy. U yer ham, havo ham hammasi muqaddas hisoblangan. Dunyoda eng hamma tomonlama mukammal, eng qadimgi birinchi dinlardan bittasi hisoblanadi. Zardushtiylik. Chunki yerni ham shunday e'zozlagan. Yerda ekilgan narsani ham, bu hatto donni hammasini shunday e'zozlaganki, buni yeydigan shunday ulug' narsaki, Allohning yaratgan narsasi, buni hech qachon oyoq osti qilmaslik kerak deganda.
bunu bir donasını alıp yerge ekip kukartırış, bu Xudoni oldida juda katta savobga qolgan bo'ladi deydi. Shuning uchun bunga xalqimizni nonga bo'lgan hurmati, bug'doyga bo'lgan, donga bo'lgan hurmati juda ulug'ligi ham shunda. Endi bu Muqtepa ham, Muqqala ham shu bilan bog'liq, o'sha qadimgi otashparastlik, shu zardushtchilik dinini bevosita o'shinga ibodat qilganligi uchun shu bilan bog'liq. O'sha bu yerdan butun O'rta Osiyoni hamma joyga borsa, shuna Muqtepim qaladigan joylar bor, hamma joyda. Bular hammasi o'sha islomgacha bo'lgan qadimgi ajdodlarimizni diniy e'tiqodlari. O'sha Zardush bilan o'sha ular ham Alloh degan tepada, lekin ular asosan shunda Allohning eng asosiy nimalaridan bittasi quyosh, o't bo'lgan, yer suv bo'lgan, havo. İlk haqiqiy qazishma ishlar 50-yinchi yillarda bo'lgan. 50-yinchi yillarda o'sha hozirgi Sankt-Peterburg shahridagi o'sha arxeologiya instituti, Ermitaj degan muzeylar bo'lgan, shu yerdan katta ekspeditsiya kelib Farg'ona vodiysida ishlagan professor Benstam degan juda mashhur olim bo'lgan. Shu odam bu yerga kelib birinchi buni ik Muqtepani, Muqqalani rejalarini olgan. Shu hozirgacha bor. Hozirgacha ko'pchilik bundan foydalanadi, juda chiroyli qilib olgan. Uni arxitektorlari bo'lgan, juda chiroyli qilib olishgan. Keyin shu to'g'risida birinchi ilk fikrlarni shu odam aytgan. Shu odam ungacha Yevropalarda ham bu to'g'risida yozilgan. O'sha ingliz tilida ham yozilgan asarlarda shunaqa Muqtepa yodgorligi qon qadimda o'sha Axsikentdan keyin o'sha asosiy yashi Yuan yo Ershi deyilgan bittasida, endi hozir ikki xil bo'lyapti, Ershi ham bor, Yuan degan shahar ham bor. Yuan bu Farg'ona, Ershi o'sha otlar yetishtiriladigan juda katta o't. Bu o'sh, marhamat, aravon hammasi bitta. O'sha Yuan deyilgan, o'shundan keyingi ikkinchi bitta poytaxt bu albatta o'sha Kosonda deyilgan gaplarni bundan 100 yil burun ham aytilgan. Lekin bularni arxeologik nuqtai nazardan shu yer nuqtai nazardan shu yerga bog'lab, shu yerda bo'lgan, mana bu yerda bo'lgan, undan keyin Turk xoqonligi davrida qasr bu yerda bo'lgan degan birinchi aytgan odam berishdan. Muqtepada ilk shaharsozlik qachon boshlangan? Mudofa devorlari qaysi davrga mansub? Bu haqidagi aniq ma'lumotlarni 2000-yil yili O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Arxeologiya instituti olimlari, jumladan tarix fanlari doktori professor Abdulhamid Anarboyev boshchiligidagi ilmiy ekspeditsiya Muqtepada olib borgan tadqiqotlarda aniqlashdi. Bu yerda Muqtepada aniq nechinchi asrdan Muqtepa bu yerda poytaxt bo'lgan? Qachon qurilgan bu? Buni biz faqat 2000-yil yillarda boshida biz aniqladik. 2000-yil yildi boshlarida biz bu yerda o'sha Kosonsoy hokimiyatini taklifi bilan biz kelib 2000-yil yillarda boshida bir 2 yil bu yerda tadqiqot bordik. Asosan bu yerda birinchi Muqtepada. Muqtepada biz shunaqa joyda tanladik. Ochganda devor ochildi. O'sha birinchi qurilgan devor, undan keyingi devor qachon qurilgan, keyin qanday rivojlangan, uni devorni qanday nimalardan qurgan, keyin davri bizga aniq bo'lib chiqdi-da. O'shundan keyin miloddan oldingi 1-asrda qurilgan ekan. O'sha miloddan oldingi Xitoyliklar Farg'ona bilan 4 yil jang qiladi bular. 2 marta yurish qiladi. Birinchisida ulamolar o'tib uchrab ketadi, ikkinchisida o'sha miloddan oldingi 104-yildan 99 yilgacha. Ikkinchi yilda juda katta armiya bilan kelib, uni ham yarimdan ko'p yo'lda qirilib ketib, qolgani baribir ustunlik qilib Farg'onaliklar sal quvvati past bo'lganligi uchun yengilishga yaqinlashganda ular o'zaro kelishib, ular ham toliqqan bo'ladi, sulh tuziladi. Sulh tuzilib ketgandan keyin o'sha Farg'ona shahri Axsikent, demak, bizi xalqimizni, davlatimizni oldida juda xavf bor ekan. Mana shunday Xitoy davlatidek kuchli dushman bor ekan. Buni shunday qala qilaylikki, ular kelganda umuman kira olmasin deb 20 metr qalinlikda, 20 metr balandlikda devor qurgan. Axsikentda shunaqa devorlar hozirgacha turibdi. Qarshimizda to'kilib nurab borayotgan tuproq uyumi domla ta'riflagan ana o'sha devor qo'rg'onning bir bo'lagi. Uning yoshi 2000 yildan ziyod. Hatto haligi metin deydi, o'rscha kirka deydi. Shunda ursangiz pishig'ish sinadi, lekin haligi kirka bilan ola olmaysiz. Mana arxeolog hozir ham turibdi. Baland baland tepaga o'xshab turibdi. O'shularni tepasini ossangiz 2000 yil burungi qurilgan mudofa devorni haligi burchlarini tagi. Shular
o'sha xuddi shuni o'zidek sostavga ega bo'lgan devorlar turibdi bu yerda. Men aytdim, nima Axskent bilan bir xil ustalar qurganmi buni deb o'yladim-da. Mana keyingi ikki etapdan iborat. Undan keyingi qurgani ham shunaqa. Kengaytirganda oldin nimadan paxsa bilan xomg'ishda qurgan, keyin xomg'ishni o'zida qurgan. Xuddi shu yerda devorni atrofini o'ragan. Qalin 6 metrdan oshiq devorni qalinligi, endi bu yer o'zi baland bo'lgan. Haligi bilan hisoblasangiz, bu yerda ham 15 metrdan tepaga chiqib ketadi. Anor Boyevning ta'kidlashicha, Axskent qalasi bilan Kosonsoydagi Mux qala tarkibi o'rganilganda, mudofa devorlari bir xil shaklda bunyod etilgani aniqlanadi. Demek, Mux qalani Axskent qalasini qurgan ustalar bunyod etgan degan xulosaga kelish mumkin. Axskent poytaxt bo'lib, hali yer qimirlab vayron bo'lgandan keyin bu yerga kelgandan keyin, demak, o'sha Axskentni qalasini qurgan ustalar bu yerda bevosita qatnashgan. U usta qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar, shu Farg'onalikda. Shu ustalar shu devorni shu yerda ham shu ustalar qurgan. U devorni qurilishi, texnikasi, g'ishlarni tayyorlash texnologiyasi hammasi bir xil. Farqi yo'q. Faqat burchlarda farq bor. Burchlarni biz ochmadik. Burchlari ko'proq bu buringi tadqiqotchilar bilan keyin o'zini joylanishiga qaraganda Axskent qandi qalasini burchiga o'xshaydi. Tashqariga chiqqan. Haliga podsho o'tirgan qalada mana devor ketyapti, burch tashqariga chiqqan. Burch to'rtburchak bo'ldi. Endi Axskentni shaharni o'zini devori boshqacharoq. O'rta Osiyodagi shaharlardan farqi shuki, devor 20 metrga yaqin bo'lsa, burch devordan tashqariga chiqmagan, burch devordan tepaga chiqqan. Kosonsoy etimologiyasi haqida turlicha qarashlar bor. Muallifi noma'lum bo'lgan geografik manba Hudud ul olam asarida hamda Samoniy va Yoqut Hamoviy asarlarida Koson tarzida qayd etilgan. Keyingi davrda Kushoniylar imperiya tomonidan zabt qilingan davrda ham qadimgi Koson o'zining poytaxtlik maqomini saqlab qoldi va bu yerda qadimgi Kushoniylarga oid bo'lgan tangalar zabt etilgan haqida manbalarda ma'lumotlar berilgan. Demak, Kosonsoy o'zining uzoq o'tmuş tarixiga ega bo'lganligi va bu yerda arablarga bo'lgan davrda 2 marta poytaxtlik maqomiga erishganligi haqida ana shu olimlarimiz yozib qoldirgan asarlardan bizga ma'lum bo'ladi. Olimlar ushbu so'zning kelib chiqishi haqida turli fikrlar bildirishgan. Ayrim toponomik tadqiqotlarga ko'ra, Koson Kushon so'zining o'zgargan shakli bo'lib, tovushlarning almashuvi natijasidir degan xulosaga kelishgan. Qadimgi Koson shahrida milliy hunarmandchilik bilan bir qatorda ilm fan ham nihoyatda rivojlangan. Qadimgi Kosonda uzoq o'tmishlardan boshlab to bugungacha 100dan ortiq Kosoniy taxallusi bilan ijod qilgan insonlar nomi zikr qilingan. Endi Koson nomini kelish haqida gapiradigan bo'lsak, Koson nomining xitoylik manbalarga qaraganda Kesay yoki Gesay degan so'zdan kelib chiqqanligi haqida akademik Bertels ma'lumot berib o'tgan. Ayrim manbalardagi ko'ra Koson nomining Kushon, Kushan degan ma'nodan kelib chiqqanligi haqida akademik Ahmadali Asqarov va Bobojon G'afurovlar ma'lumot berishgan. Ibrat domlaning Farg'ona tarixi asarlaridan Kosonga juda katta nisbat berilgan. Bundan tashqari Zahiriddin Muhammad Bobur 2-3 marta Kosonsoyga tashrif buyurgan. Bu yerni ob-havosi haqida, Zilol suvi haqida o'zining Boburnoma asarlarida bitib o'tilgan. Ya'ni Boburnomada shunday yoziladi: Kosonni Axsining suvi Kosondan kelur, Anjonning suvi O'shdan kelur. Bu yerda o'sha qirg'ovullariga baho bergan, jonivorlariga, ona tabiatdagi zilol suviga baho bergan. Mana shunday go'zal maskanlardan biri Kosonsoy. Hozir mana shu o'tmish tarixi haqida ko'plab arxeologik va me'moriy obidalarimiz darak beradi. Hozir mana Kosonsoyda mavjud 10 ta me'moriy obidamiz bo'lsa, 10 ta arxeologimiz davlat ro'yxatiga olingan. Mux qala va Mux tepadan topilgan artefaktlarning tarixiy qiymati nimada? Koson atamasi aslida nimani anglatadi? Axsi suvi Kosondan kelur deganda Bobur Mirzo nimani nazarda tutgan? Bu haqida kelgusi ko'rsatuvimizda hikoya qilamiz. Dasturlarimizni kuzatib boring.